Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Yangi zakazimizni taxlayamiz. Travitin kubikchalik. Bu oq kubikchalik. Kesib yopishtirgandan keyin devor qismiga kubikchalik murabba hosil bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek 200 kvadratli obyektimiz. Oqlarimiz qurish sho'shilkaga qurish jarayoni ketyapti. Mana ko'rayotganingizdek 3 ta rangimiz bir xil bo'lib yopishtiriladi. Qora, oq, sariq. Nasib bo'lsa yopishtirish jarayonlarini obyektdan bitgan holatlarini to'liq obzor qilib sizlarga taqdim qilamiz. Bizning ishlarimizga bittadan laykni, bittadan podpiskani ayamang degan umiddamiz. Ko'proq odam ko'rish uchun. Shu ishni o'rganmoqchi bo'lganlarga marhamat, bemalol murojaat qilaveringizlar. Qo'limizdan kelgancha batafsil yoritib beramiz. E'tiboringiz uchun rahmat.